Assalomu alaykum do'ston, Shuhratovich kanal a'zolari. Rossiya Federatsiyasida o'qish niyatida yurgan yoshlarimiz bo'lsa, men sizlarga Ros universitet tashkilotini tavsiya qilaman. Ros universitet orqali siz Rossiyaning top 1000 davlat universitetlariga o'qishga kirishingiz mumkin. Tanlovda adashmang. Sizning tanlovingiz, sizning kelajagingiz. O'sha yozuvlar, o'sha zapslar mening telefonimda turibdi. Qoraygan, ko'kargan, sasigan, qanchadan-qancha milliard so'mlik davlat pullari talon-toroj qilingan degan aniqlangan bo'lsa-da, hozirgi kunda bizning fikrimizcha mudiralar fikricha mana shu ishlar bosqichma-bosqich qilinib yuborilganligi haqida bo'limda hamda boshqa maktabgacha ta'lim tashkilotlarida. Shu joyda aytib o'taman, kimdir agar sportga qiziqadigan bo'lsa, bemalol omadingizni sinab ko'rish uchun birinchi kommentariyadagi silkaga bosib, kirib, ro'yxatdan o'tib, internetdan pul ishlasangiz bo'ladi. Tumandagi maktabgacha ta'lim tashkilotlarining mudiralari Toshloq tumanidagi bolalar ta'minotidagi kamchiliklar, sifatsiz go'shtlar haqida, sifat oziq-ovqat mahsulotlari haqida murojaat bilan chiqqandik vazirlikka. Mana shu vazirlikda ichki audit guruhi kelib, maktabgacha tashkilotlarni o'rgandi. Ichki audit guruhi o'rganishga qaramasdan, hali hanuz oziq-ovqat mahsulotlarida kamchiliklar, sifatsiz mahsulotlar kelishi davom etyapti. Bog'chalarda shu kungacha yig'ilib borilayotgan chiqimlar, berilayotgan topshiriqlar davom etyapti. Biz mana shu chiqimlarda berilayotgan topshiriqlarda qatnashib keldik. Hozirgi kunda mana shular to'xtagan bo'lsa-da, lekin ayrish holatlari bor. Aynan o'sha murojaat qilgan mudiralar ayrib qolin deyapti. Yomon ko'rsatilyapti. Kerak bo'lsa tadbirlarga qatnashtirilmayapti. Toshloq tumanidagi ayrim mudiralar vazirlikka murojaat bilan chiqqanmiz. Maktabgacha ta'lim tashkilotlarida bo'layotgan o'lik jonlarning saqlanishi va davlat byudjetini talon-taroj qilishlikda murojaat qilganmiz. Lekin audit tekshiruvi tugagandan keyin ham mana 10 kun bo'lgan bo'lsa ham, lekin bu audit tekshiruvining natijalarini ko'rmadik va mana shunday ishlar qilib yurgan odamlar hali hamon javob bermasdan yurishibdi. Audit tekshiruvida mana bog'chalarda qanchadan-qancha kamomatlar aniqlandi, o'lik jonlar aniqlandi, oziq-ovqatlar sifatsiz ekanligi aniqlangan bo'lsa ham, lekin hamon hamma ishlashda ish faoliyatini olib borishda davom etyapti. Biz shu narsadan taajjubda qolyapmiz. Masalan, o'sha to'rt insonni davlatiga Sobir va Yoqtoy. Ya'ni bu Sobir va Yoqtoy hurmatli o'sha bo'lim mudirimizni Eminovani, ya'ni Nilufar Eminovani qizlari. Bu qizlari o'z mutaxassisligi hamshira lavozimda ishga qabul qilingan, lekin uni o'rniga boshqa mudirani qo'yib turib, u mudira faqat unga haykal. Shunchaki yurgan, lekin hamma ishda qiziqgan. U qizi ko'p xodimlarda, masalan, bizning xodimlarda ko'pi tushuntirish xati yozib berdi. Men o'sha auditda oldida o'tirdim, lekin ana tushuntirish xatida hech qachon hech qaysi xodim o'zini necha stavka ishlashini bilmagan. Bilmasdan turib, u qancha oylik olishini ham bilmagan. Aytdiki o'sha auditga, biz dedi, plastigimiz dedi, Yoqtoyda turardi. Ya'ni o'sha Eminovani qizida Yoqtoyda turardi, u keragini yechib olardi. Bizning plastigimizda 200 ming qolardi, o'sha 200 minglik summani bizga qaytarib berardi. Yoki bo'lmasam, bizga telefon qilishardi, pul tushdi, bizga mana shu 400 ming yo 500 mingni klik qilib ber, qolgani sanikidiridi. Deb ko'p xodimlarim, 80% xodimim auditda shu tekshirganda tushuntirish hamda ko'rsatib o'tdi. Keyin bu to'rt insonli bog'chada to'rtta mudira bo'lgan. To'rtala mudira ham o'rta maxsus. Lekin bitta to'g'ri Tursunova Aqida Mutalibovna, men o'sha 2021 yilda bu lavozimga qo'yilganda u qiz ham o'sha Aqida ham tushuntirish xatida men dedi, shunchaki dedi, ular uchun haykalga qo'yilganman. Har oyda oylik tushganda plastigimdagi pulni padaxod nalogini chiqarmasdan turib, ziyoni bilan, o'zimga ziyoni bilan qizi Yoqtoyga tashlab berganman, deb shu tushuntirish xatida aytib o'tdi. Chunki to'g'ri, Tursunova Aqida 2021 yilda mudira qilib qo'yganda, men o'sha nimalarini, buyruqlarini ko'rib chiqqanimda hech qachon o'zi qo'l qo'ymagan u
büro daftarlarga o'zini qo'lini o'sha departament tekshirgan mahal ekspertiza qilinganda haqiqatdan ham bu o'zini qo'li emasligini tasdig'i topilgan. O'zlari buyruq chiqarib, o'zlari qo'yilgan. Lekin tuman bo'lim mudiralarini vakolatiga kirmaydi bu bog'cha mudirasi qo'yish. Faqat bog'cha mudirasini qo'yish boshqarmani vakolatiga kiradi. Bu Toshloq tumanida hamma ko'p bog'chalarni Eminovani o'zi qo'ygan, o'zi bo'shatgan. Agar ozgina buni yo'liga yurmasa yoki kerakli summani bermasa, o'zi buyruq chiqarib bo'shatib tashlagan. Lekin bu 4-bog'chada 2018-19 yillarda ham ko'p o'lik jon bo'lgan bitta xodimim, endi ism familiyasini aytmayman. Chunki ism familiyasini aytsam, u Yangi yo'ldagi o'sha xodimlar Eminova o'zi Yangi yo'l tumani, Yangi yo'l mahallasidan bo'lganligi uchun ularga aytar ekanki, shunaqa tahdid bilan chiqar ekanki, agar men to'g'rimda birorta bir noto'g'ri gap aitsang, Toshloqda yashashingni o'yla. Farzandlaringni ko'chada yurishini o'yla deb tahdid qilar ekan. Xuddi shu gaplarni xodimlarim menga aytishgan, o'sha gaplari to'g'risida audio video yozuvam bor. O'sha yozuvlar, o'sha zapslar mening telefonimda turibdi. Assalomu alaykum. Farg'ona viloyati Toshloq tumanida 10-bog'chaga tayinlandim. Men oldin Farg'ona shahrida ishlaganman. 25 yildan beri ishladim shu maktabgacha ta'lim tizimida. Lekin mana shu Toshloq tumaniga kelib, men bunaqa holatni ko'rib, nihoyatda haligi bolalarga achinib, nihoyatda haligi yomon holatga tushib qoldimki, bu yerda mana muhtaram prezidentimiz qancha mana shu faqat bolalar uchun maktabgacha ta'lim tizimiga nihoyatda katta e'tibor qaratayotgan bir paytda mana shu Farg'ona viloyati Toshloq tumanidagi oziq-ovqat mahsulotlari, bolalarga kelayotgan oziq-ovqatlar, berilayotgan oziq-ovqatlarni ko'rib, nihoyatda haligi bir yomon niqiga tushib qoldim, chunki birinchi o'rin navbatda me'yorda kelmaydi. Hali berilayotgan go'sht mahsulotini ko'rib, to'g'risi nihoyatda yomon holatga tushdim. Qoraygan, ko'kargan, sasigan go'sht kelardi. Shu bolalarga shuni ravo ko'rgan shu o'sha ta'minotchi deymizmi yo o'sha maktabgacha ta'lim bo'limi mudiri, o'sha rahbar, o'sha shartnoma qiladi, o'sha nima bilan ta'minotchi bilan shunga men juda yomon niqob bo'ldim, holatga tushdim. Toshloq tumani bolalari shunaqa achigan, sasigan, ko'kargan masalan go'sht ishlari va qolgan mahsulotlar ham me'yor bo'yicha berilmaydi. Achinarli holatda, nihoyatda achinarli holatda. Bunga endi mana prezidentimiz aytishyapti, rahbar javob beradi. O'sha tepadagi rahbar maktabgacha ta'lim bo'limi mudiri qarash kerak edi. Mana necha oydirki, 5 oydan beri tekshirilyapti, baribir shu holat. O'zgargani yo'q. Mana shu 5 oydan beri mana shu tekshiruvlar ketyapti, har bitta bog'chaga borib o'rganishyapti, ko'rishyapti. O'sha yomon kelgan holatda qurt bosgan go'shtlar, ko'kargan go'shtlarni kerak bo'lsa biz o'sha tashlab beryapmiz, rasmlarini ko'rsatyapmiz. Baribir shu narsa to'g'rilangan yo'q. Bosib-bosib bo'lyaptimi, nima bo'lyapti? Juda katta hali yordam berilyaptimi? Hayron qolyapmiz. Shuni biz barcha mana shu Toshloq tumani maktabgacha ta'lim tashkiloti nimalari, xodimlari, direktorlari biz shuni talab qilardikki, o'sha yuqori tashkilotdagi gen prokuratura, prokuraturalar, o'sha kerakli yuqori tashkilotlar shuni bir yaxshiroq o'rganishsa, bizga yordam berilsa, bolalar uchun faqat, bolalar uchun yordam berilsa biz xursand bo'lardik. Hurmatli gen prokuratura mana shu masalalar bo'yicha hurmatli gen prokuraturadan biz shuni
iltimos qilib so'rab qolardikki, mana shu audit tekshiruvlari natijalarini, xulosalarini huquqiy baho berishlarini so'rab qolardik. Hurmatli Gen prokuratura, mana audit tekshiruvida maktabgacha ta'lim bo'limi hamda maktabgacha ta'lim tashkilotlarida davlat mulki talon-taroj bo'lganligi aniqlandi. Qanchadan qancha milliard so'mlik davlat pullari talon-taroj qilingan. Diga aniqlangan bo'lsa-da, hozirgi kunda bizning fikrimizcha, mudiralar fikricha, mana shu ishlar bosti-bosti qilinib yuborilganligi haqida bo'limda hamda boshqa maktabgacha ta'lim tashkiloti direktorlari o'rtasida turli xil gap-yig'ovlar yuribdi. Qandaqasiga bu davlatimizning puli milliard-milliard bolalarning haqqi, maktabgacha ta'lim yoshidagi bolalarning kerakli ishlatiladigan pullar qanaqasiga bosti-bosti bo'lib, qanaqasiga bu tekshiruv natijalari yo'q bo'lib, hamma narsa o'z o'rnida qolayotganligiga biz ta'jubdamiz. Masalan, oddiy mukofot pulini olaylik. Mukofot puli har oyda bo'lim tarafdan o'sha maktabgacha ta'lim tashkiloti direktorlariga mukofot puli ajratiladi. U mukofot puli beriladi, lekin oradan bir soat o'tar-o'tmas Emilimani kotibasi tarafdan telefon bo'ladi. Ha, nimani mukofot pulini manuncha qismini, masalan 250 ming so'mini, masalan 500 ming so'mini tezda olib kelib bering, opa so'rayaptilar. Opaga olib kelib bering degan qo'ng'iroqlar bo'ladi. Qachongacha shu tartibda, shu tarzda qachongacha ishlash mumkin? Ha, o'sha rahbarlar ham, tashkilot direktorlari ham odamku, ularda ham oilasi bor. Faqat o'sha bolalar uchun maktabgacha ta'lim tashkilotidagi bolalarda oziqasi uchun kurashyapti xolos. U direktorlar hech qaysi u ta'minot tarafdan berilayotgan oziq-ovqatni uyiga ko'tarib ketmaydi-ki. Faqat bolalar uchun harakat qilyapti.